Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ey qirolicham, ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Seni xursand qilmoqlik uchun zo'r narsalar o'ylab topardim. Chiqa qolsang bir aylanardik anhor bo'yi yo'lchalarini, yaxshilab tanishtirardim eski shahar ko'chalarini. Qirolicham, ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. To'y bugun bo'laling shod bugun, qayg'ini yad edeling bo'ling shadiyan. Tant edin qaldırıp elleri, qayradıp dilleri aydım aytalin. Üstün daşında her kim, bizi deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, gireliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece balık burulu. Vay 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 vay. Nazir aydımlar aytsın, şadiyan sazlar çalıp hezil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün daşında her kim, toymuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugun bizda toy. El ele berib ele gel bize balık vuralı. Toy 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 toy, bugun bizda toy. Bugun bizda toy, qutlab gelin toymuza. Yar toy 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 toy, bugun bizda toy. Elimiz berib ele gel bize balık vuralı. Vay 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 vay. Allah'ımın bugününe şükürler olsun. Yaratkan Allah'ım şu yaşların baxtını versin. Bugünümüzün yine barına şükürler olsun demek bilen bir ellerimizden turamız, ellerimizi çarpamız güzel gelin bilen giyevimizi, damatımızı devremize acayip sazlar bilen davet edemiz. Hemmelere toylar mübarek olsun. Oh, Hammalar yetirgan bugunna shukrlar bo'lsin. Urf-odatlarimiz bilan kelin salomlar hammalara muborak bo'lsin. Ahey! Toylashgan ey dog'anjonlarga salom. Kuyov jo'ralar nerdasizlar? Bir siz otib qo'yamiz. Şık kostyumlar giyenler, toyda xizmat edenler, kuyov yanında dik durup xizmatga yugurganlar, kuyov jo'ralar sizlarga cüpten salam yar yar, kuyov jo'ralarga cüpten salam yar yar. Qani kuyov jo'ralar? Gelinimin yanında, gülüp duran halında, giyen giyimi gelişken, gelinimizin divanalarına cümle selamlar olsun. Gelinimizin divanaları. Salam selam yar yar, gelin selam yar yar, kabul eylen gelinimizin divanaları, sizge selam yar yar. Bizden olup gelenler, adı tutulmay kalanlar, hemme qarındaşlarım sizge selam yar yar. Qarındaşlar adı tutulmay kalan hemme hemmelere cümle selamlar olsun. Oydek gülab bo'ladi, to'yda serpo qiladi, kelinimizning xaridori, yurakdan alam sevar yori. Qani kelinimiz kuyovimizga qarab juftan salomlar bering, kuyovga qarab kuyova. Bozorlarda xaridori, kuyovlarim eng zo'ri, qarsak chalib mehmonlari. Kuyov taraga salom, kelin salom yor yor. Kuyov bola yuzlarini ochib qo'yaverasiz. Bo'ynimdagi marjonim to'kildi, ado bo'ldi. Bo'ynimdagi marjonim to'kildi, ado bo'ldi. Shuning bilan xaloyiq kelin salom tamom bo'ldi. Hammalara to'ylar muborak bo'lsin, kelin salomlar qutlug' bo'lsin. Ana bugun yaxshi ovozlari bilan, shirin seslari bilan kelin kuyovimizni qutlab qolib, sizlar uchun hozirlanan белый tansi, sevgi tansi vals bilan davramizni davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Toylarımız mübarek olsun, yoşlarımız bahtlı olsun. Aydın yarım, ışkınla, eriyen Aydın şirin canım, Yürek kara, erkim yok. olsun. Yo'llab qo'yamiz, to'ylarimizni boshlayveramiz. Ishiqlar ochilsa lütfen. To'ylar yutsin. Ko'ngillari parvona, hammalari yetirsin bu kunlara. Yaxshi yaratganim Allohimdan sizlara assalomu alaykum aziz mehmonlara. Bugun geldik sizin to'yingizni qutlab. Ruxsat bering bizim to'ya başlayalım. Sazındalar çalsın sazını ıslat, ruhsat verin bizim toya başlayalım. Maşqalarımız ağzı bir tutulsun toylar, arzularımız kən ayrılsın dostlar. Bugün yığındılar qarındaş dostlar, ruhsat verin bizim toya başlayalım. Allah'tan dileyez size eksilmez bağ. Yüreğiniz bolsun hemişe mülayim, mülayim bir taht. Arzularımız yığılsın, köşenize bak, ruhsat verin bize toya başlayalım. Esselamu aleyküm, uzaktan ve yakından gelen aziz mehmanlar. Bugün hepimize məlum oluşuyalı, şunun yalı acayip toy salonu, Şahinler salonunda, administrator Atilla abinin salonunda, bugün acayip toy, büyük tentene, büyük yaxşı arzulu öy Xudayarovlar bilan Tagaynazarovlar bugün qudachilik kelib, birisi o'g'il uylantirib, birisi qiz chiqarib, ajoyib bir yaxshi to'ylar tutilib turibdi. Jo'g'uli aka bugun aramizda bo'lmasa ham, Babgül apa memleketden gözüne damca-damca yaşlarını koyup, oğlum baxtlı bolsa yeter deb arzular edip duran anacanı bilen. Narmuddin ekemiz, Aysenem apamız bir vaxt aramızdan öteni bilen, ruhları bugün bizlerin yanımızda bolup koldap, desteklep duran şuların ruhlarına şad ve dualarımız olar için. İlham bilen Orazgül kızımızın, İlham oğlumuz bilen Orazgül kızımızın baxt toyu, taxt toyu, birebir durmuş yolu. Bugünkü basacak kadamlarımız elbette size yaxşı gün, yaxtılı gün, bereketli gün getirsin demek istemiz. Şurada şu toylarımızın başlamak bilen muzikantlar bir muzikanı koysa, başlamak bilen şu günkü iki kudalardan hani gelinimizin yürekleri yara bolan, kiyovumuzun yürekleri yara. Çünkü ilk yakın insanları, dedeleri, eneleri, ataları Allah rızası bilen cennetlere gider. Onun için sizlerden bir xahişimiz, Cavullu ekemiz için, Nurmiddin ekemiz için, Aysenem apamız için bir minutluk dınışlık ilan edemiz. Bir yerlerimizlerden tutsak, ölülerimizi, geçenlerimizi bir sarfa koysak, bir minutluk dınışlık ilan edemiz. Sessiz bolsak. Rahmat. Yürek köyse qanday külay, derdim qanday oromga ulay, sadoqatga mayli qul bo'lay, gar sog'insam seni na qilay. Yürek köyse qanday külay, derdim qanday oromga ulay, sadoqatga mayli qul bo'lay, gar sog'insam seni na qilay. Qay gullardan visoling so'ray, qayerlarga yuzimni uray, qay qushlarla men suhbat quray, gar sog'insam seni na qilay. Albatta, kusura bakmam, toyumuzun başını g'amdan başlasa ham sonunu yaxshi geçiremiz. Çünkü ata-analarımıza olan sarfamız büyük. Ata-analarımızı yatlamadan onların önüne geçip gidemeyeceğiz. Şunun için, onların hatırası için bir alkışlar olsun. Bak bir yapamız var. İlham ülkemizin yanında ana ornunu tutup duran Cümegül ülkesi var. Orası Gül kızımızın yanında ana mehrini verip duran Çemen Gül apası var. Kayamatlık enesi Gülçehre apamız var. Allah sizlerden razı olsun. Toylar mübarek olsun. Yeni kiyomuzun bir acayip karsekler bilen yerlerinde oturturabilemiz. Ruhsat sizlere. Oturup keyfinize bakın. Bugün şahane bu Şahinler salonunda Atilla Bey'imizin güzel salonunda güzel sofralar, Allah sizden razı olsun. Sizlerin gönlünüzlerden yer alıp, yüreklerinizden cay alıp, estrada yıldızımız, parlak yıldızımız, hoşavaz hanındamız, Türkmenistan'a, Türkiye'ye özünü belleden Narlin Zakirov, Olya Recepova, hersekler bilen sizlerin hizmetlerimizde. Bugün ana Ağa Murat blokta acayip sazlar çalar. Medin Studyo'da yine bir bara sizin hizmetimizde. Sizlerin gönlünüzlerden yer almak için çabalanıp duran Meryem Tomadayım yine sizlerin hizmetimizde. Bugünkü sofralarımızı açıp vermek için Mehmet Eke bilen kahriman tavalarını devremize çağıramız. Bismillah da devre saçaklarımızı açıp vermeklerini xahiş ederiz. Mehmet Eke bilen kahriman tavaları vaxtımızı almadan gelmeyinizleri xahiş ederiz. Kahriman tağa, Mehmet tağa. Baxtlı olan fırsatları kaçırmam, yaxşı günün kadrını bilelim. İnsanlığı insanlıktan köçürmek, iki canım toyumuzun kıymetini bilelim demek bilen toylar mübarek olsun. Assalamu aleyküm. Uzaktan ve yakından duman oluyor. Yine yeğenimiz, İlhanlarım, ve yerimiz, Razımların durmuş baht toyuyken, bunların açık gibi olan yerler, onlara baht sağlık, durmuşlarında üstünlük olsun, oğlu bildik, çok kullanma olsun diyeceğim. Baht olun, gelin ayağının düşümlü olsun. Boşanın boşa vermeyin. Qani bir qarsaklar bo'lsa, to'ylarimiz açık deb e'lon edildi. Sachatdagi sofradagi bari nozi ne'matlardan yeb ichamiz. Güzel aydımchimiz Marlin Zakirov bilan Oyla Penjiva'nın acayip aydımları bilan bugun to'ylarimizni davom etamiz. Bagşym owazlaryň belende galsyn. Şan şöhratyň arşa armana galsyn. Seniň sesleriňe ýürekler joşup galsyn. Toýda Merlin bagşym aýdym aýdanda. Rahmat. Maşallah! Arasında Cöler kızıl gül gül, sırrısı hayvan bülbül. Asıl adını sorasam gülünde bağda gül. Beni yarım bağda gül, gülünde dağda gül. Görüş bağda gül, yavaş gitti dürler. Beni yarım bağda gül, gülünde dağda gül. Görüş bağda gül, yavaş gitti dürler. Kızların arasında Acılar geplerimdi, babanın arasında. Sevdim şu şekerli kızların arasında Acılar geplerimdi, babanın arasında. Beni yarın bağda gül, bir yere dağda gül. Görüp bağda gül, yavaş gitti dövle. Beni yarın bağda gül, bir yere dağda gül. Görüp bağda gül, yavaş gitti dövle. Küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller Sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Aldım yarımı elimden, boynumu bükü koydum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Sarhoş, bizimle kollar. Yaşap olmaz aydın geceler. Geceler geceler ay geceler. Bana azaplarını verdi şükürler. Geceler geceler ay geceler. Sensiz yaşap olmaz aydın geceler. Oh, Ana berekella. Hurmatli mehmonlar, hammangizlarning yeringizlarda o'tirmangizni xohish etamiz. To'yimiz jo'r bo'lib to'xtatdi. Sizlardan bir xohish, iltimos, davramizni bo'shatamiz. Yerlaringizda o'tirmoqlarimizni xohish etamiz. Do'ppisini teksin osmonga, kimning onasi hayot bo'lsa. Yuragini qo'ysin jo'shgunga, kimning ona otasi bu hayot bo'lsa. Onasi bor uylarda chiroq yonadi, onasi bor uylarda gullar bitadi. Onasi bor uylarda Alloh bo'ladi, kimning onasi hayot bo'lsa. Onalar, otalar sog' bo'lib tursin, boshimizning taji bor bo'lib tursin. O'tgan bo'lsa ham Alloh rahmat aylasin, kimning onasi hayot bo'lsa. Shaftoli shavollar shadolab gitsin, har bir uylarda shunday yaxshi to'y bo'lsin. Kelin bilan kuyovimizni Allohim oq baxtin bersin. Onaning duosi size qo'l bersin, size yo'l bersin. Kelinbaşı bugün to'y bo'lib turibdi. Bir gün to'y o'tar gider. Erta nima? Erta durmush, bitta mush. Ro'zg'or demak nima? Ro'zg'or dardimi qo'zg'ar. Erta demak ongsat, erdigini chekmak qiyin. Ertak borasiz. Telefonlar gitti. Her gün kontrolden ötedi. Kisada pul durmaydi kecham. Endi maqlayingizdan ko'rasiz. Ana bu kelinposhayam nima? Onasining uyida tek 10da turmaydi, ertaga 6da turib hovlilar supuradi. Qaynonaning o'rnida boshlari aşağı bo'lib bir shirin shakarli güler yuz bilan choylar damlaydi. Albatta hamma ota-onaning murodi bu. O'g'il o'ylatiring, kelin oling. Eshigime pul emas, gul edin dedilar. Bir qarsak bo'lsin, shu yerda Bakgül opamiz uchun bir qarsaklar bo'lsin, xohish sizlardan. O'zimda ham 3 ta o'g'lim bor. Har bittasi yuragimda bir damar. Ularning baxti uchun yashayman bu dunyoda. O'g'lim gelin yo'llarına bo'lib intizor. Gelin kuyov yerlaringizda o'tirib bilasizlar, men ko'p gapirmayman. Xorib gidasizlar. Gelen mehmonlar hammangizlar sog' bo'linglar, bor bo'linglar. Yaxshi to'ylarimiz yaxshi davom edib turibdi. Yana shuningdek yaxshilik bilan qutqararmiz degan umidda bo'lib, shu prizlardan O'rozgul kelinoyimizning chichalari bor ekan, Gulnoz, Gulshod, Jo'ragul chichalarini davraga chaqiramiz, prizlarni olsinlar. Qani bakalım. Yana şurada Mengmihal emmesi kuyovumuzun 100 TL priz koydu. Ortada zor oynaganlara özüm veremem dediler. 100 TL priz var Mengmihal yengelerinden, kuyov Törel'in yengesinden. Yine şurada devremizde kim gelip geplecek bolsa, pozdravit edecek bolsa, devremiz geng açılıp duruptu. Gelip aydın söyler bilesizler. Var mı iltimasınızlar? İşteşler, jo'ralar, do'stlar, shu vaqt gaplasam o'chirib bermayman. Bir qarasam, do'stlardan ko'nglim to'q. Bir qarasam atrofimda hech kim yo'q. Bir qarasam suyanchik tek bolalarim, bir qarasam ular siniq lolalarim. Bir qarasam shon, shuhratga yugurilganman. Bir qarasam endigina tug'ilganman, bir qarasam murodimga yetgan deyman, bir qarasam ko'zim ochib ketgan deyman. Bir qarasam bu dunyoda baxtim bor dey, bir qarasam butun dunyo menga tor dey, bir qarasam duo qilar ajdodlarim, bir qarasam qo'llab turar avlodlarim demak bilan hamma mehmonlarni yana bir bora davramizni rosa chaqirib qo'yamiz. Kelen mehmonlar, qarindoshlar, ammalar, xalalar, opalar, davramizni to'ldirib o'yinimiz degan tamomimiz bor. Aydım sazı gezek geçiremiz. Hazır mısınızlar? Olya Penjiva, Marlin ülkemizde acayip aydınlar xahiş edemiz. Harazmcha oyun yolu so'rab turibdilar. Hammamizni bir sachava to'plagan, davralari shon shuhratga yetirgan, onalarim qo'lda duolar ochgan, Allohim shu qizning baxtini bergin. Murodi eksilmay, güler yuz bo'lsin, qaynananing o'ngida boshlari egik bo'lsin. Oğlum her gün işten geç gelmeyin, vaxtında gelsin. Allah'ım şu oğlumun vaxtını vergin. Şirinden şekerden bebekler bolsun. Bir kette maşkala ağzı bir bolsun. Türkmenistan'ımıza gerekli bir evlat versin. Allah'ım şularının baxtını versin demek bilen aydım saz gezegini devremize dolduramız. Oyunumuzda gülemiz ha. Hemen güzel böyle tasacağımız böyle olsun. Kraliçem koca gelecek. Kralım. Yoshlarimni qo'llarimda qaynoq yuragim sen tomonga titramoqda. Qo'shnilardan uyalma jonim, sevarkan deb pichirlamoqda. Qirolicham ko'chaga chiqdi, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgan keldi. Hey, qirolicham ko'chaga chiqdi, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgan keldi. Tug'ilgan kuning bo'lsadi, gullarga shu salat otardim. Seni husn quvnoqlik uchun zoda salam o'ylab topardim. Chiroq olsang bir aylanardik, anhor bo'yi yo'lchilardim. Yaxshilab tanishtirardim eski shahar ko'chalarini. Qirolicham ko'chaga chiqdi, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldi. Hey, qirolicham ko'chaga chiqdi, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldi. Qirolicham ko'chaga chiqdi, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgan keldi. Hey, qirolicham ko'chaga chiqdi, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgan keldi. Tükenmida. И мы вдвоем стояла береза, косой прошло, его привело. И стояла шами, была огнем, и и любовь, и сон. Я тебя найду, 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 это меня. Буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. И любовь, и сон. Я тебя найду, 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 крепко обниму. Буду нежно целовать. Ko'nglim bilan o'ynashganni sevaman. Ha, rahmat. Hammangizlar hormanglar, bor bo'linglar. Men shu yerda bitta so'roq berasim keladi. To'y qanday kechyotiran? Yaxshi bo'lsa bir svistok chalinglar. Ha. Demak, to'ying gapi yo'q. Chunki bu ikki yoshing ko'ngli pak. Bu ikki yosh buguni nurlar bilan, farishtalar bilan bog'landilar. Albatta to'ylarimiz muborak bo'lsin. Shu yerda prizlarimiz bor. Menglixon amma neredasiz? 100 lira priz dediniz. Gahriman tağasından ham 100 lira priz. Firuza, Gülnaz sizleri devreye çağıramiz prizlerinizi almağa. Menglixon amma neredasiz? 100 lira priz dediniz. Ana ortağa çağıramiz. Firuza bilan Gülnar, Gülzar. Yaxshi muzika bilan bir tarsada bersalar. Ahey! Ana endi yaxshi niyat, yarg'in davlat. Hamma gelenlerin ham jonlari sog' bo'lsin. Albatta to'ylarimiz to'ya ulashsin. Mehribon ikki yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Bugun Şahinlar salonunun administratorlarına Atilla Bey'e çok büyük minnettarlık bildiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü güzel sofralar yaptınız. Sizden bir ricamız devremize, yani buraya pasta rica ediyoruz. Sizler için suyuculuk tortu hazırlandı. Aşık maşukları, acayip karsekler bile, güzel güler yüzleriniz solmasın. Sevgi dansı bilen, sevgi müzikaları bilen sizleri yine bir bara ağzınız şirin şeker olsun. Bol tek birbirinize biriniz, bol tek biriniz lebbeyde. Ömrünüz şunda güler yüz bilen ötsün beçelerim. Hadi devreyiz. Elbette bugün ben beğenip neneni gördüm. İki tane aşık maşını gördüm. Bugün ben beğenip neneni gördüm. Yürekler bir bolan sevgini gördüm. Ömürlük söyüşün, bile gülüşün. Ömürlük bir-bire mehrem oluşun. Bir-birin elini tutup uzun ömürler sürüşüp akıllı perzentler beri. Çünkü perzent elbette ata-anadan köp zat öğrenirdi. Sizler ikiniz şirin şeker asla gep güdürüp olsanız da beçenizler meniki tek şan-şana bolmaydı maalesef. Şunun için hemmelere şimdi toylar mübarek bat edemiz. Garsonlarımızdan rica edelim bir pastamızı davet edelim. Söygüdür, dostlarım durmuşun tercihi. Söğüşmek söygüdür, ayrılık acı. Sevgisiz durmuş yok, tikensiz gül yok. Gül ışkında sayıramadık bülbül yok. Söyün, söyümsüz birik birigi. Söyüşyene aşıklar pirimi koşar. Söyümsüz yine de birik birigi. Söyüşyene mehirli yürekler coşar. Aşıklık derdini çekiptir Ferhat. Leyli Mecnun deyin yine söyümsüz. Aşıklar sonunda kazanıp şöhret. Şahsenem garip dey yine söyümsüz. yoddan chiqmasin. Bakallar şaraptan hemişe dolsun. Sevgi, mehringiz mudama ulu. Bakal şampanlarınız köpürsün. Bereket saçağınız açılsın dursun. Mihmanlar törünü doldursun dursun. Söyüşün hemişe bal bolup şeker. Mehrli yürekler coş alsın dursun. Bugünkü aşkımız destana eser. Kanı bir karsekler, toylar mübarek olsun. Şimdi devreni kengroq açamiz. İki yaşım bugün baxt günü, toy günü. Sizler için yine bir bara belый танец, vals bilan toylarimizni davom etamiz. Toylar mübarek olsun. Yüreğim canım oldu. En pis gece anlarımdasın, en güzel anım oldu. Benim kimim var bu dünyada, ah senden sağayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, ah senden sağayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Olmazsa olmazımsan, bana sen lazımsan. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varımsan. Olmazsa olmazımsan, bana sen lazımsan. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varımsan. Seni her gün yeniden sevdim, yeniden bağlandım. Bütün herkesten de sevgilim, her şeye kıskandım. Bu sevgimiz dastan yazdı, hikayeler boştu. İnden sonra dünya dağına, bana göre hava hoştu. Bu sevgimiz dastan yazdı, hikayeler boştu. İnden sonra dünya dağına, bana göre hava hoştu. Olmazsa olmazımsan, bana sen lazımsan. Seni veren Allah'a Olsun sevishganlarimiz uchun. Bu kun o'zgacha qarash, biz kutgan o'sha sana, go'yo qaytadan seni sevib qolyapman yana. Ko'zlaringda nur to'la, turarsan jim termulib, o'tgan kunlarni eslab, quvonchdan ko'z yosh to'kib, yoningdaman, baxtimiz bo'ldi butun, yoningdaman, qiynaldik yillar uzun, yoningdaman, sen oppoq libosdasan, betakror kulmoqdasan, yonimda, yoningdaman, qo'yvormam endi seni, yoningdaman, sog'ingan baxtim meni, yoningdaman, biz uzoq kutgan bu kun, yagona sevgim bugun yonimda. Qo'llaringni berk tutay, sog'inchlarim unutay, do'stu dushman o'ngida, baxt sari olib ketay. Atrofingda mahliyo, malikalardek go'yo, hamma havaslar boqar, baxtimiz bo'ldi ro'yo. Yoningdaman, yig'lama endi sira, yoningdaman, yaxshi yomon kuningda, yoningdaman, sen oppoq libosdasan, betakror kulmoqdasan, yonimda, yoningdaman, qo'yvormam endi seni, yoningdaman, sog'ingan baxtim meni, yoningdaman, biz uzoq kutgan bu kun, yagona sevgim bugun yonimda, yonimda. Hadi berekella, davramizni ochamiz. Gelin kuyovimizni shu yerda yanımızda saqlayveramiz. Chunki bugun ikki quda to'y tutar. Bir-birine mehrli. Kettidan bir uy tutar, shon shuhrati sehrli. Kelin kuyov gitmang dedim, nima qochib borasizlar? Hali ko'p turasizlar men yanımda. Qani ikki qudalar bor shu yerda. Ukasi Jumagul bilan apasi Chamangul. Jumagul ukam bilan Chamangul opam. Hamda shu yerda qiyomatlik enasi Gulchehra opa bor ekan, kelinimizning. Davraga kelsinlar qani. Ikki sandiq ranglar ro'y beradi yar yar, ikki xudo deng turib to'y beradi yar. dolmasın yar yar. Gelin iki kuda, Cemengül apa. Cümeyli gel. Benim yanıma gelin, şöyle yanıma gelin. Apacan gelin hadi yanıma. Kıyamatlık enesi Gülçehra sizmi? Qani Gülçehra? Men shu yerda shunday yaxshi go'zallarni ko'rib o'tiribman. Nasib bo'lsa sizlar ham o'g'il qizingizlarning to'yida shunday shag'al beringlar. Nasib bo'lsa sizlar ham shunday to'ylar nasib etsin. Nasib bo'lsa men ham sizlarning to'yingizlarga kelmak nasib etsin. Albatta yaxshi niyatlar bilan ikki kudalar bir-birine serpay salınadi. Öngən biri kudaçılığa girer. Pulu yetmeyen maalesef. Kredite pul olamandayım. Kredite pul olamandayım. Uçuradıran kança vaqtlık dese 1000 yıllık dedi. Demek kudaçılık 1000 yıllıkmış. Sizlerin hem ömürlük kudaçılığınız olsun, toylar mübarek olsun. Enenizin adından, ana öz yüreğinizden kutlap kutlap ötürü biləsiniz. Size ham katta bir ot beriladi. Onu her kim alamaydı. Ana o'rnini tutmak judayam qiyin. O'z aqtiq o'z bechilarga analıq edemisan. Size qiyomatliq ana deb ot beriladi. Bu oldingizga niski poklon. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, bugun qizim bilan Ilhomning bog'liq to'ylari qo'sha qarisin. Nasib bo'lsa topganlari to'ylarga ketsin. O'g'li bo'lsin, qizi bo'lsin, to'ylari to'ylarga ulashsin. Kelgan mehmonlarimizga ham katta rahmat. Hammani uyda to'y bo'lsin, to'yxona bo'lsin. Hammalaringiz oyoqlaringizga sog'lik. Teşekkür ederim hammalaringizga. Baxtli bo'lsin bolam. Albatta orzu niyatlaringiz hosil bo'lsin. Kelin kuyov, to'ylar muborak bo'lsin. Ana to'yimizni kichicik bir 10 edamiz ama to'y kutara yo'q, şovun tatmanglar. Ki to'y kutara yo'q, kichicik bir 10 edamizdan заключительный aydınlar bilan davom edamiz. Şunun uchun shu to'yimizda yana 4 ta şöyle yigitimizin jo'ralari bor, 4 tane dedi. Atlarınız yazılmadı, o'zingizlar bilamişsingizlar. Bitta yaxshi muzika, kuyov to'raning önünde qayrilib o'ynaymiz dedi, prizlari bor. 4 ta do'stisi. Kahraman aka. Mahmudjondan ham ajoyib to'y podarkalar, sovg'atlar, pozdravleniyalar. Endi ana shu to'yimizni ochib bergan Qahramon tog'asini davraga chaqiramiz. Qahramon tog'a nerdasiz? Qahramon tog'a, keling qani. Masahat tog'a, siz kelsangiz ham bo'ladi. Kelinglar, ikkingiz bila-bila to'yimiz so'ngini so'ngimiz. Og'zibirlik bilan boshlandi. Keling qani. Baxtına açılıb, güller yayılsın. Hammalar yaxshi niyat bilan gelenler yaxshi niyat bilan gitsin. Devreler geng bulup açılıp dursun. İki yaşlarımızın bahtını versin. Kahraman Tağa sizden katta qarsaklar bilan avzibirlikle açılan toylarımızı amin deb so'ngina bereket versin. Amin. Sağlık olsun. Qo'shilanlar qo'sha qarisin, oğlum kızım köp olsun. Allah'ım gelip kızlar nesip olsa öylerine berbat getirsin. Allah'ım amin. Sağlık. Toy dip patlaşalım. İlahi amin. Udumlu kadamlı olsun, tutanı altın olsun, toplağanı yağ olsun. Peygamber kızının bahtını versin, Süleyman oğlunun tahtını versin. Kadir Allah medetkar olsun, Enver analar yar olsun. İndiki şuvatları hemmelere beşik toylar bilen getirsin. Hemmenizlere наступающим с Новым годом. Amin. Ana toyumuz kurtarmadı. Заключительный yaxshi aydınlar bilen işletip görüntü. Narlin Zakirov bilan Oyla Penjiva yüreğinden gelen acayip aydınlar bilan sizlerin toylarımıza şen-şeneler geçirdi. Hemmengizlere yeneki toy hizmetler için hemşe tayyar. Ana indi, durma bir saniye. Ana indi toyumuzun sonu geliyor. Kalana kebap gidecek acaba. Bahtını veren Allah Teala şükürler olsun. İndiki toylara hoş, sağ olun. Toylar devam edelim. Geceler bir var, uykusuz ifyan dolar, ben bir var. Yaşar. Ana endi berekella. To'yimizin kemi qaldimi? Qalmadı. To'yimiz mening gören to'ylarımın eng zo'ri bo'ldi. Kam ko'nglimizni Allohning o'zi do'p ana bunda güler yuz bilan, yaxshi to'y bilan qutladi. Endi yaxshi aydım sazlar bilan gelin kuyovimizni mövriki aydımlar bilan baxt to'yina uğradamiz.